O'rtoq, har hafta shu qabristonga nimaga kelasan? A shu kelgunimizcha qabristonlar ko'p-u. Ja qiziqsang, shatlardan tilovat qilsang bo'ladi, o'rtoq. Bu qabristonda. Eshik ochiq ekan, uydamikan o'rtog'im? Shokir! Assalomu alaykum, yo'q edilar uyda. Ha, mayli, kelin, man narsalar olib keluvdim o'rtog'imga. Chiqib olarsiz. Adasi, o'rtog'ingiz mana narsalarni tashlab ketuvdilar. O'rtog'im kirmadimi? G'aflat bosib uxlab qolmanmi? Adasi, uxlayotganingizga bezovta qilmovdim, yo'q devordim sizni. O'rtoq, bitta narsa hayolimga keldi. Men har safar menga yaxshilik qilaveradi. Yaxshi kunimda ham, yomon kunimda ham yonimdasan-da, o'rtoq. O'shaning uchun yaxshi ko'raman-da seni, o'rtoq. Ne unda xomushsan, o'rtoq? O'rtoq, man yolg'izlikdan juda ham qo'rqaman. Agar jonga xaridor kelib omonatimni topshirgan payt bilaman, hamma qabrga qo'yib ketguncha shoshiladi, o'rtoq. San shoshilmagin. Ozgina turgan qabrim ustida. Nega? O'rtoq, bu nima deganing? San bilan bozorgacha emas, bozorgacha birga boramiz deganingiz. Qabr ku mayli, qiyomat kuni ham yoningda turaman, o'rtoq. Mashinaga chiqib turavergan, man do'stimni rosa sog'inganman. Tilovat qilib chiqaman, maylimi? Do'stim, yolg'izlikdan qo'rqaman deding. Mana yolg'iz emassan, ko'pchilik bilan yotasan. Xabar olib turgin deding. Mana keldim do'stim, mana. Sani juda sog'indim, do'stim. Joylaring jannatdan bo'lsin. Jannatlarda ham birga.